assalomu alaykum men abdumajid madrahimov tarix fanlari doktori professor o'zbekiston respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi o'zbekistondagi eng ko'p qo'lyozma saqlanadigan sharqshunoslik institutini o'sha qo'lyozmalari saqlash va nima qiladigan laboratoriya bo'lim mudiri bo'lganman u yerda yigirma besh mingdan ortiq qo'lyozma bor lekin nechta işte qo'lyozmani alohida o'rgandingiz deysiz bu boshqa narsa bizda qo'lyozma alohida qachon o'rganiladi uni nashrga tayyorlansa masalan mana bu qo'lyozmani men o'rganganman boburnomani o'rganganman navoiy asarlarini o'rganganman lekin ko'proq matn o'rganiladi qo'lyozmani juda mutaxassislar kam varoqlaydi matnni chiqartirib oladida elektron variantni ko'pncha o'sha bilan ishlanadi chunki qo'lyozma noyob narsa uni hadeb bezovta qilish uncha nima bo'lmaydi man hindistonni o'n ikkita mamlakatidagi qo'lyozmalarni ko'rganman kutubxonalardagi moskva leningraddagi e, muzey e, kutubxonalarini ko'rganman qozonni ko'rganman bakunikini ko'rganman istanbuldagi sulaymoniya islom va turk san'ati shu joylardagi qo'lyozmalarni ko'rganman keyin endi man mutaxassis sifatida qo'lyozmani eng zo'ri eng ajoyibini ko'raman xolos man hamma qo'lyozmani ko'raman deb harakat qilmayman qila olmayman unga odamni umri ham yetmaydi lekin man qo'lyozmalarni sanagana lekin man ko'proq matn bilan chiqqan matn keyin biz ko'proq katalog deydi qo'lyozmalari tavsifi qisqacha tavsifi berilgan kitoblar bilan ishlaymiz ana o'shinchidan asosiy qo'lyozmani topamiz keyin u qo'lyozmaga o'tamiz biz qo'lyozmalarni o'zini ehtiyot qilishga harakat qilamiz chunki biz mutaxassismiz bularni bilamiz shuning uchun manja uzoq borsa bir yigirmatacha qo'lyozma bilan bevosita ishlaganman lekin o'zi qo'limdan juda ko'p qo'lyozmalar o'tgan chunki sharqshunoslikda o'sha laboratoriyada har kuni yigirmata o'ttizta kitob olib chiqib uni changini tozalardik changini tozalagandan keyin o'sha qo'lyozmalar bilan albatta tanishardik bizni ustozimiz aytganki siz universitetga nima siz sharqshunoslik institutiga keldingizmi ishxonaga hech ish qilmaganingizda bitta qo'lyozmani olib varoqlab chiqing chunki bilimingiz saviyingiz oshadi deb biz o'sha har kuni ishga borganda kamida yigirmata kitob qo'lyozmani ko'rardik chunki qo'lyozmani bitta xodimimiz changini artar edi changini artgandan keyin bu yoqqa olib kel derdik biza laboratoriyada uchta xodim edik bittasi miniatyurachi bittasi muqovachi bittasi man biz o'sha e, bir kunda kamida yigirmata qo'lyozmani albatta ko'rardik keyin man shaharlardan mm, boshqalardan avval navoiy muzeyiga qo'lyozmalari olib kelganmiz keyin mm, behzod muzeyda qo'lyozmalari sotib olishga nima qilganmiz behzod muzeyiga uch yuz elliktacha qo'lyozma olingan bo'lsa hammasi ular mani qo'limdan o'tgan birinchi nomzodlik ishim boburnomaga ishlangan rasmlarni o'rgandim u paytgacha ustozim moskvalik olim semen ivanovich tulyayev boburnomani uchta rasmli qo'lyozmasi bor deb yozishgan ekan man ilmiy tadqiqot qilsam bir o'n uchtacha rasmli qo'lyozma bor ekan va parakanda varaqlar bor ham man ularni ichida mazmunini badiiy xususiyatlarini o'rganib boburnomani ichida ikkita buyuk odamn man nima qildim bittasi alisher navoiy chunki boburnomada alisher navoiyga eng yuqori tarif beriladi va juda hurmat bilan qilinadi boburnoma qo'lyozmalaridan keyin ke, alisher navoiy qo'lyozmalarini o'rganishni boshladim va shu sohada ish qildim keyin man navoiy muzeyidan sharshunoslik institutiga o'tdimda va sharshunoslik instituti yuzdan ortiq qo'lyozmalarda miniatyuralar bor edi besh yilcha biz o'sha qo'lyozmalarni tavsifini qildik tavsifini qilish uchun ilmiy tomil ishlab chiqdik qo'lyozmadan nimani olishimiz kerak miniatyuradan nimani yozishimiz kerak shu qo'lyozma miniatyura dursa 25-dək məlumatı yığıb biz qıldık şarşunaslığında işləb yürgəndə 1980-ci illəri kamoliddin behzod 525 yuz yigirma besh yillik tavalludini nishonlaymiz deb um, e, fanlar akademiyasia qarori chiqdi o'sha ittifoq miqyosida biz olimlarni jalb qilib toshkentda um, e, 1891 ming to'qi bir ming sakkiz yuz to'qson birinchi yil ilmiy konferensiya o'tkazildi shu konferensiya materiallar to'qson to'rtinchi yilda chiqdi endi bu ishlar domla sho'rolar davrida qilingana endi mana sho'rolar davrida qatag'on yillari yani, bo'lgan to'g'rimi domla mana qo'lyozmalar uchun eski kitoblar uchun insonlar qamalgani surgun qilingani haqida o'qiganmiz shurolar e, davrida mana shu qo'lyozmalarni o'rganishga sharoitlar qachondan boshlab yaratildi va qanday tashkil qilinar edi yani endi bitta narsani aytish kerak shu'rolar davri e, hammasi bir xil bo'lgan emas o'sha boshlanishi juda qirg'in barg'ot urush og'irchilik ocharchilik bo'lgan ma'lum darajada o'sha qatag'onlar ham bo'lgan sho'ro davrini biz eng yaxshi davrida tug'ilgan ekanmiz chunki ulug' vatan urush tugagandan keyin undan keyin hayot yaxshi bo'lgan jamiyat yaxshi bo'lgan mana shu biz o'qigan biz nima qilgan davrda hayot nisbatan juda yam moddiy yaxshi bo'lgan va ma'naviy tomonda ham o'zbekistonda endi o'zimizni madaniyat alisher navoiy tavalludini nishonlash bo'lgan navoiy muzeyi ochilgan navoiy muzeyi o'zbekistonda eng yaxshi muzey bo'lgan shu o'zlikka qaytish 73 yili Beruniyning tavalludini ming yilligi nishonlandi keyin ibn sinoni ham yubileyi nishonlandi shu o'zbekistonda madaniy yuksalish boshlandi mana shu sharof rashidovni rahbarligini keyingi paytlarda u shu madaniyatga ke katta e'tibor berdi natijada navoiy dostonlariga ishlangan miniatyuralar chiqdi boburnoma rasmlari chiqdi bular sobiq ittifoqda misli ko'rilmagan ish edi boshida sho'ro davrida qo'lyozmalarga qadimgi madaniyatga madaniyat arboblarimizga yomon davr ham bo'lgan lekin boshlanishida murosai madoro bo'lgan undan keyin qatag'on davri bo'lgan juda ko'pchilik qatag'on qilingan hatto biz o'sha yetmishinchi yillarda respublika bo'ylab qo'lyozmalarni o'rganishga borsak ba'zi oilalar qo'lyozmani ko'rsatishga qo'lyozmam bor deyishga hadiksiraredi chunki avvallari shu qo'lyozmalar uchun ota bobolari qamalib ketgani esda bor edi lekin keyin yumshab yaxshi sharoit bo'ldi biz shu yaxshi sharoitni ko'rdik yaxshi sharoitda yashadik va mana shu yaxshi sharoitda ustozimiz navoiy she'rlarini matni emas navoiy asarlari qo'lyozmasidagi ziynatlari miniatyuralar mana hozir man o'zbekistonda e, o'zbek tili va adabiyoti e, universiteti alisher navoiyda tashkil qilindi va navoiyshunoslik degan yani, bitta ja yaxshi to'plam ekan lekin navoiyshunoslik to'plamida navoiyni talqin qilgan rassomlarni ishlari yo'q bu alisher navoiyni asarlarini xattotlar ko'chirgan olimlar o'rganga rassomlar ham bu matnni o'rganib o'zlaricha talqin qilgan ular qahramonlarning siymosini yaratgan bu navoiy asarlarini mazmunini boyitgan mana shular shu paytda boshlandi va bu ham oson bo'lgani yo'q chunki u paytda sho'ro davrida bu feodalizm davri podshohlik davri u faqat saroy uchun qilingan oddiy xalq uchun qilinmagan degan gap so'zlar bor edi lekin hamid sulaymon bizga shu xalqimizni oddi qo'lyozmasini oddiy qo'lyozma demas u kishi mo'tabar qo'lyozma deredilar keyin mana e, bobur aytadi nafis qo'lyozmalar nafis kitoblar deydi bizni asarlarimiz oddiy emas shu mo'tabar keyin bularni qog'ozi o'zi alohida mana qog'ozlar bu mato asosidagi qog'oz bu oddiy qog'ozni oftobga qo'ysak bir pasda sarg'ayib ketadi keyin mo'rt bo'lib qoladi chunki ularni asosi sellyuloza deydi daraxt bu turli murakkab narsalardan qilingan juda ajoyib ishlov berilgan demak qog'ozlarimiz ajoyib bo'lgan muqovalari bezatish san'ati ajoyib bo'lgan ichidagi naqshu nigorlari shunchalik bir biriga ajoyibki buni tadqiq qilgan zamonaviy sankt peterburg olimlar bu durdonalar marvaridlar shodasi bu qo'lyozmani ichi durdonalar bir xazinasi ekan deydi darhaqiqat qo'lyozmalarimizni mana bu yerda o'sha asl muqovani e, rasmi bu yerlar bular, bular kumushdan ishlangan bu yerda nozik naqshlar bor shu matnda umuman bizni qo'lyozmalar yuksak san'at darajasida ishlangan bizni odamlar ma'noni ham ma'noga ham e'tibor bergan buni chiroyli qilib yetkazishga <laughs> ham e'tibor bergan va e, bizni odamlar va umuman qadimdan shunaqa e, afsona bor avval odam ato momo havo jannatda e, paydo bo'lishdi keyin ular yerga tushirildi lekin odam oto mama havo jannatni eslab yer yuzini jannatga o'xshatishga odamlar harakat qilgan deydi bog'lar yaratgan chiroyli imoratlar mana shu qo'lyozmalar ham o'sha jannatni namunasiga o'xshaydi darvozasi jannatni darvozasini iki ichiga kirgandan keyin go'zalliklar u yerda shams degan naqsh bor zarvaraq degan naqsh bor unvon degan naqsh bor e, lavha degan naqsh bor oxirida ha, keladi va shu bilan kitob nimasi umuman e, bizni ustozimiz hamid sulaymon birinchi o'zi navoiy qo'lyozmalarini o'rganib ularda matn yaxshiligidan tashqari bular shu temuriylar davrida juda ajoyib qilinganligini e, ko'rdilarda va qilib kelib bitta qilgan ishi bu yerda abduqodir murodov degan yoshi katta hatto odam bo'lgan juda ham benazar hatto shogirdlariga aytgan shu ustoz nima desa o'shani yozasizlar xattotlik tarixini so'ranglar boshidan gapirib bersin u kishi aytib turganlar shogirdlari yozgan va u kishi yetmish uch yoshida filologiya fanlari nomzodi bo'lgan o'sha paytda sovet ittifoqida eng yoshi katta fan nomzodi bo'lgan hami o'sha odamga yordam berib o'rta osiyo xat san'at tarixidan degan risola bo'lib qoldi bu noyob asar bo'lib qoldi keyin xuddi shu davrda ozarbayjonda ham ozi nima qoziyev odil yusuf o'g'li degan odam shu ozarbayjon qo'lyozmasini yaratilishini doktorlik ishi qilib ikki jilda qilgan va ozarbayjonda ham qo'lyozmalarni o'rganish boshlangan bizda ham boshlangan lekin bizda o'zbekiston kattaligi uchun nimaligi uchun keyin ko'p kitoblar chiqdi ularda ham chiqdi bizda e, miniatyurani xattotlikni qayta tiklanish boshlandi va bu juda katta yutuq umuman hozirgi paytda bizda uchinchi e, renessans e, yangi o'zbekistonni yaratar ekanmiz avvalgi birinchi ikkinchi renessans davrida nima yaxshiliklar bor ana shularni qaysilarini olishimiz kerak qaysilarini rivojlantirishimiz kerak qaysilari bugun ham bizga foyda beradi shu hammalarini o'ylashimiz kerak va man endi yoshim ma'lum darajada katta man keyingi yillarda har yili deyarli bittadan kitob chiqarish bu kitoblarim bir qismi tadqiqot bir qismi tarjimalar ham bor bu yerda mana axloqi muhsiniy degan kamoliddin behzod bunga rasm ishlagan shu qo'lyozmani fak va tarjimasini chiqardik keyin bu kitob yana to'rt marta qayta nashr qilindi undan keyin man tasvirada avliyoni rasmlik qo'lyozmasi bor shuni chop qilaylik desam yo' o'zini tarjimasi bormi dedi bor degandim olib kelib nashr qilishdi bu hozir bu ham to'rt marta chiqdi keyin mana farzandim sankt peterburgdan bitqazib kelib imom g'azoliyni kimyoviy saodat degan asari bor ekan shu kimyoviy saodatni uch marta o'zbek tiliga tarjima qilingan ekan shu tarjima xususiyatlarini o'rganmoqchi bo'ldi va o'rganib nima qildi keyin shu o'rganayotganda kitobni manga berdi man o'qib ko'rib hayron bo'ldim chunki biz paytda imom g'azoliyni umuman o'rganilmas edi chunki bu diniy adabiyot hisoblanardi endi domla <gürse> mana bu asarlar o'rganilgan chop qilingan <,úblico> o'zbek tiliga o'girilgan to'g'rimi endi bularni ommaga yetkazish qay darajada bo'lgan endi o'rganilgan narsa shu kitoblarni ichida qolib ketaverganmi yoki bu targ'ib ham qilinganmi katta kitoblar bilan masalan ibn sinoni kitoblari yostiqda yostiqda kitoblar akademik kitoblar ular kam sonda kutubxonalar uchun lekin fan haqida suhbatlar degan bor keyin qiziqarli mm, qiziqarli kimyo degan boshqa u paytda ham mana shu nima kuchli bo'lgan lekin bitta narsa bor sho'ro davrida hozirgi texnologiya hozirgi e, telefon boshqalar yo'q edi ular siz aytgandek kitob orqali tanishirlari ma'rifat kitob orqali va endi televideniya sodda qilib qilinardi televideniya soat to'qqiz o'n o'n birgacha uzoq bo'lsa ko'rsatilardi xolos bitta kanal o'zbekistonda shu edi ma'rifat nima ishlari uncha emas edi ha bilim jamiyati bor edi o'shanda ham ma'rifat tarqatishga bilim tarqatishga kichkina kitoblar qilishga endi bular chekiralangan edi rahmatli ustozimiz o'zbekiston xalq rassomi chingiz ahmarov shikoyat qilardi sizlar sharqshunoslik institutida kitoblar chiqazasizlar lekin ular juda ham kam nusxada xalqimizga yetib bormaydi deb shikoyat qilardi bu kishini gapida jon bor lekin mana shu yubileylar bo'lganda tadbirlar bo'lganda tarqib tashviq qilish boshlangan lekin judayam xalq ommasiga o'ta yetib bormas edi va chingiz ahmarov aytadi sharqshunoslik institutida qo'lyozmalar o'zi noyob lekin chiqazgan kitobinlar ham soni ko'p emas ular ham noyob kitobga ki aylanib qoladi degani bu xalqqacha yetib borishi juda qiyin edi mana siz hozir ham ba'zi kitoblarni nusxalarini so'rayapsiz hozir ham ilmiy e, kitoblar e, nusxasi biroz kamroq bo'ladi endi evet. oldiizda qo'lyozmalar bor bu hmm. qo'lyozmalar kimlarga tegishli va nechinchi asrlarda qilingan kitoblar endi bu yerda qo'lyozmalarni eng qadimgisi bu yerda shotibiyni nimasi deydi qiroat ilmiga oid asar I endi buni asrini aniqlash kerak shu o'n beshinchi asrdan avval deyishadi keyin mana bir o'n oltinchi asrga oid yusuf hamadoniyni ta'lim tarbiyaga oid kitobi endi mana bu yerda ma'lum tillalar bilan ishlangan keyin endi bu yerda ikki jildlik tavsiri husayni deydi quronni tafsiri bu alisher navoiyi tarbiyasini olgan nima endi bu kitob mani oldimga kelguncha bu yerdagi nimasi ham bo'lgan qopqog'i deydi labaki deydi charmdan qilingan endi u menga kelguncha yo'q bo'lib qoldi va bu mana shu ikki yilda tavsiri husaynniy bu o'sha o'n yettinchi asr qo'lyozmalari bu mana qo'lyozmani kelganda mana bundoq sifatini bilish mumkin haligi tafsir bo'lgani uchun ham qora qizil siyohda ishlangan va bu yerda mana man o'sha e, man, e, farididi attori taskiratil avliyo degan asarini nashr qildirdim bir, bir, bir necha marta keyin endi manga mana shu e, tafsir taskiratli avliyoni o'zbekcha tarjimasini bitta qo'l qoyu yozmasi qo'limga keldi buni akamiz to'xtamurod zufarov manga muqovalab berdi o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi qachon ko'chirilgan qachonbular o'n to'qqizinchi asri oxiri yigirmanchi asr boshida ko'chirilgan ko'chirilgan bu unda ko'chirilgan bu shu o'n beshinchi asrdan avvalgi bu o'n yettinchi asr bu ham o'n oltinchi asr o'n to'qqizinchi o'n sakkizinchi asr endi o'zbekistonda saqlanaotgan eng qadimiy qo'lyozma qaysi o'zbekistonda saqlanayotgan eng qadimiy qo'lyozma kitob bu usmon musxafi o'sha yettinchi asr undan keyingisi o'sha sharshunoslikda shu to'qqizinchi asrga oid hadislar bor dedi endi eng qadimgi o'zbek olimini qo'lyozmasi o'sha xorazmiyni kitobi suratil arz degan pitalameni o'sha yer xaritasini tarjima qilgan va kengaytirgan kitobi e, eng birinchi nashr qilingan tosh bosma kitob tip qonunlari arab tilida rimda chop qilingan o'sha kitob yetmishinchi yildan keyin qo'lyozmaga e'tibor bera boshladim yetmishinchi yil mana ellik uch yil davomida man um, rahmatli ustozim hamid sulaymondan minnatdorman shu o'zimizni boyligimizga e'tibor ber dedi rahmatli muzaffar um, xayrullayevdan minnatdorman akademik u doim yoshlarga e'tibor berdi domla bugungi kundachi bugungi kunda qo'lyozmalarni o'rganish qay e, ahvolda endi hozir prezidentimiz davlatimiz rahbarimiz buni yaxshi o'rganaylik deyapti lekin bitta yaxshi mutaxassis tayyorlash uchun ancha vaqt ketadi bu qo'lyozmani o'zi murakkab san'at qo'lyozmani yaxshi qo'lyozma bo'lishi uchun yaxshi qog'oz qilish kerak yaxshi qog'oz tayyorlangandan keyin uni mistar <laughs> qilinadi nima qiladi hatto xatni keyin xoshiya bilan uni biriktirishadi keyin uni ustidan jadval tuziladi keyin ichiga lavhalar <laughs> miniatyura boshqalar <laughs> ishlanadi va mo'tabar <mute> qo'lyozma ya nafis qo'lyozma bir nechta hunarmandlar o'sha buni hatto abr bahor qog'ozi bilan ham xoshalari bezatgan hoshalar alohida um, bezatilgan qo'lyozmalar bor keyin mana um, muraqqa deydi chiroyli xat namunasi chiroyli miniatyura alohida varaqlarga qilgan ular yig'ib muraqqa qilingan kitob o'zi nima deganda kitob avval ota bobolar alohida alohida narsalar yozgan keyin o'rama kitoblar bo'lgan keyin muqovalik kitob muqavallik kitobni lotin tilida kodeks deydi o'ramalardan farq 'shu kitob muqovallik kitob bu taraqqiyotni rivojlanishi işte. endi hozir audio kitob bor boshqalar bor va hozir man yoshim katta bo'lishiga şey qaramasdan youtubeda o'zimni kanalim va birinchida man aytdim kim hozir texnologiyalardan bexabar bo'lsa haligi qadimgi zamonda g'ora ichida yashagan odamga o'xshaydi chunki hamma youtubega internetga murojaat qilish kerak qila olish kerak texnologiya bilish kerak va kerakli narsani tushuntirish kerak biz o'zligimiz biz boy xazinaga egamiz deb faxrlanish u yetmaydi bizni ota bobolar yaxshi narsalar yaratganmi ana shuni nimalari bugun ham mumkin masalan so'nggi yetti yil ichida olimlarga munosabat ilmga munosabat mani juda ham xursand qiladi man fan doktoriman lekin oldin ko'pchilikni ichida man o'zimni olimligimni aytishga ham bir tortinib yurardik chunki biz moddiy tomondan uncha rag'batlantirilmas edi hozir mana olimlarni ga e'tibor ilmga e'tibor ilmiy darajali e'tibor bo'lyapti endi yani bitta bahsli narsa bor avval ham o'zbekistonda gazetada jurnalda maqola chiqarish oson bo'lmagan lekin hozir chet eldagini birinchi o'ringa qo'yish menga uncha yoqmaydi bizda o'zbekiston filologiyasini adabiyotini madaniyatni o'rganadigan eng kuchli markaz o'zbekistonda shuning uchun o'zbekistonda chiqayotgan jurnallarni o'zbekistonda chiqayotgan nashrlarni obro'sini o'zimiz orttirishimiz kerak ha texnologiya bo'yicha texnika bo'yicha chet el birinchiligini biz tan olamiz lekin o'zbek adabiyotini o'rganishda o'zbekiston birinchi boburni o'rganishda o'zbekiston birinchi shu narsalarni bu o'ylab kuladigan tashkiliy lekin bu asosiy muhim emas asosiy rahbariyatda xalqimizda irodamiz bor yangi o'zbekistonda mana shu hmm. avvalgi birinchi renessans ikkinchi renessans paytida yaratilgan nimalar mana hozir uh, uh, abu rayhon beruniyni 1050 yillik bo'ladi beruniydaqa buyuk olim kam siz mana ibn sinoga qiziqar ekansiz man yoshligimda ibn sino bitta she'rini yodlagandim yo yetarman maqsadimning oxiriga oxiri yo bu yo'lda shu ajaldan topqisi orom mujon o'sha yoshligidan ibn sino maqsadimga albatta yetaman shuning uchun um, u qonun fittib degan asarini kitob shifo degan qomisi asarlarini yaratdi umuman mana shu avvalgi ota bobolarimiz intilishi kuchli bo'lgan mana shu dunyodagi uh, bor ilmlarni yig'ishga harakat qilgan ana shularni eng kerakligi va uh, abu rayhon beruniy aytadi fanni odamni zarurati yaratadi deb bizga qaysi ilmlar kerak qaysi sohalar kerak mana shularni biz e, kimdir kelib qilib beradi emas har bitta soha odami o'zini sohasini rivojlantirishga ki, taraqqiy qilishga ki, butun o'zbekistonda e, turli olimlar harakat qilishimiz kerak hozir mana e, ensiklopediyani yangi nashr bo'lyapti o'shanda ham yangi qarashlar bo'lishi kerak keyin mana kitoblarni yaratganimiz yaxshi keyin mani talabalarim ko'pchilik aytadi ustoz deydi kitob chiqaribsiz yaxshi ekan deydi buni audiosi bormi boshqasi bormi biz ularni ham o'ylashimiz kerak hozirgi yoshlar masalan kitobdan uzoqlashgani aytiladi bugungi texnologiyalar o'sha kitoblar o'rnini olgani aytiladi masalan Iı, telefon yoki ijtimoiy tarmoqlar kitob o'rnini olib qo'ygani bolalar anchayin kitob o'qishdan uzoqlashganlari tanqid qilinadi bugungi kunda bolalarni qanday qilib kitobga yaqinlashtirish kerak yoki kitoblarni qanday qilib bolalarga yaqinlashtirish mumkin hozir <laughs> odam <laughs> kitobga <laughs> keladi deb kutib o'tirish kerak emas kitobni odamlarga bog'chalarga o'sha yaratish kerak keyin bitta tanishim aytdi man deydi alisher navoiyni hayratli abrorida bitta haligi sher va qush to'g'risida do'stligi to'g'risida ertak bor edi o'shani nabiramga aytib berdim keyin nabiram aytdi bu ertakni kim to'qigan bu ertakni alisher bobo to'qigan yolg'onchi nima to'g'risida alisher boboga ayting yana bizga yana shunaqa ertaklar to'qisin deb bu haligi dostonimiz bor katta romanimiz bor emas kitoblarimizni turli xil qilishimiz kerak bolalar bob qilishimiz kerak boburnoma rasmlarini o'rganganman besh yuzga yaqin deyapmin to'rt yuz to'qson to'qqizta rasmni aniqladim hozir ana shuni bir iste'dodli rejissyor bobur yo'ldoshevmaan shuni qanaqa qilib animatsiya o'tkazish mumkin qanaqa qilib bolalarga yaqinlashtirishimiz mumkin -hmm. endi hozir texnologiyani ham o'zini murakkab jarayonlari bor ekan oldin animatsiya shu miniatyura bo'lsa shuni asosida yana chizsa endi hozir kompyuter orqali vositalar ko'payibdi bitta narsa yoshlarga keyin zamonaviy qilib yetish mumkin mani juda quvontiradi qardoshlarimiz qozoq do'stlarimiz bizni mutafakkirlarni multfilm qilibdi o'sha beruniy bor farobiy bor shular tirik suhbatlar yoshlar bilan uchrashuvlar sho'ro davri qancha yaxshi bo'lmasin u paytda kompyuter yo'q edi u paytda texnologiya nima bunchalik emas edi va hozirgi davrda u davr bilan solishtirib bo'lmaydi hozirgi davrda biz mustaqil bo'lganimizga xudoga shukur deyishimiz kerak chunki dunyoda ikki yuzta da davlat bo'lsa biz o'z tilimizga o'z haq huquqlarimizga bu mamlakatimizda olimlarga e'tibor ilmga e'tibor madaniyatga e'tibor kuchliligidan man bir olim sifatida bir shu yurtni farzandi sifatida faxrlanaman bu bilan siz aytdingiz quvnab gapirgim keladi boshqalarga aytgim keladi va mana shuni imkon darajasi youtubedagi e, ko'rsatuvlarimda harakat qildim chiqazgan kitoblarimda va shogirdlarim e, ba'zilari aytadi ustoz deydi biz siz bilan e, sizni shogirdligingizdan faxrlanamiz nimaga mana siz manbashunoslik darsligini chiqazdingiz biz manbashunoslikni darsligingizdan bizni tarix o'qituvchimiz gapirib berib mana shu kitob judayam ajoyib kitob buni qanday odam chiqazgan ekan deb aytganda biz sizni ko'rishni orzu qilardik deydi va mana shu axloqi muhsiniy taskiratli avliyo kimyoviy saodatni o'qiganlar duo qiladi deydi ha desa mana shu nima keyin bitta qo'shnim bir kuni mandan xafa bo'ldi siz yaxshi odammassiz de ha nima yaxshi shunaqa kitoblar bor ekan oldinroq chiq biz boshqacha odam bo'lardik deydi keyin mana shu kimyo saodatni alisher navoiy aytadi bu deydi arshdagi qandil deydi demak arsha alodagi qandil bu musulmon axloq odobini eng qaymog'i deyish mumkin kimyo degani kvit e essensiya deydi eng yaxshi narsasi eng zo'ri deydi bu axloqi musiniyda temuriylar davrini axloqi e, jamuljam bo'lgan tashkiratli avliyoda e, mana shu o'zimizni ota bobolarni xatti harakatlari aytgan gaplarni eng namuna bo'ladigani qaysi ana shu yig'ilgan e, mana xristian e, e, dinida maxsus monarxlar bor ular dinni targ'ib ta'ib islomda monaxlar yo'q islomni dinni targ'ib tashviq qiladigan toifa yo'q shuning uchun bizda dinni kimga qarab o'rganamiz aziz avliyolarga ulug' odamlarga olimlarga qarab o'rganamiz va payg'ambarimiz olimlar payg'ambarlarni merosxo'rlari degan demak ilm hayotimizni yoritishi kerak ilm bizni taraqqiyotga yo'naltirishi kerak